Assalomu alaykum. Avvalambor biz qo'shnilarimiz Gulzor opa shu YouTube'da ko'rgan ekan, shundan topib keldi. Bizga borishdi, Dilram opa ichalamiz o'tgan ekan keluvdik. YouTube orqali maslahat o'z kanalida ko'rib, maslahatlashib, rosa kuzatdik. Shu suhbatlar Karimovni o'zini juda ko'rgimiz keldi. O'ziga nima yozdirib, navbat yozdirib Dilram opa, Gulzor opa, ishlamiz o'tgan ay keldik. 5 kun ichida menga o'zimga shaxsan buyurdi. Shu boshimda og'riq bor edi, shu grijam bor edi. Xudoga shukr, shu 5 kun ichida oldim. Hozir 2-chi lechinani ham tugatdim. Bugun oxirgi, Xudo xolasa. Bu kelishimizga mana ikkita yana yangi sherik olib keldik. Natija juda ham yaxshi. Odamni o'ziga bog'liq qanday yashash. Yana masalan, yana o'zini ko'rsatmalar bor ekan, fizkulturani bajarish. Xullas shuni bir oy davomida o'zim nazoratda ishlab turdim. Juda ham men uchun yutuq. Men juda ham xursandman, Xudoga shukr. Tabriklayman. Avvalam o'zim bularni ham mana hozir kelgan kunlari ancha nima edi. Hozir endi bugun oxirgi kun lechinalari. Avgustni oxiriga yana kelamiz. 3-chi martaga yana nazoratga. Shu 1-chi marta kelganmiz, Suhmatilla Karimovni o'zi nazoratidan o'tkazdi lechinalari. Hozir men shu shogirdlaridan ham juda minnatdorman. Ayol shogirdlari ham, yigitlari ham juda ham qani yana bitta ko'tarib ko'ringchi. Ovada. Yana ko'tarib ko'ring. Assalomu alaykum. Avvalambor mana shu klinikani hamma ish yurituvchilari Suhbatilla Karimovga katta minnatdorlik bildiraman. YouTube orqali dugonalarimdan, o'rtoqlarimdan eshitib, ularning orqasidan Samarqanddan yetib keldim bir kechada. Juda ham effekt yaxshi, juda ham ahvolim og'ir. Kelganimcha qiynalib kelgan edim. Mana bugun 3-chi kun, hani 3-chi lechinaga endi kelib turman. 2 kunda o'zi men o'zimga yetar natijani olganman. Hamma ishchilarga shurdagi Suhbatilla Karimovning hamma shogirdlariga katta minnatdorlik bildiraman. YouTube orqali ko'rganlar, haqiqiy bo'lgan ko'rgan narsam aytyapman. Xolis o'zimdagi kechgan narsalarim, kechinmalarimda juda yaxshi effekt, juda zo'r. Yana qaytib kelaman. Xudo xolasa bularni aytgan hamma mashqlarni bajarib, hamma buyurgan narsalarni qilib, avgust oyida oxiriga yana kelib ko'rinishim kerak. Yana kelish niyatim bor. Kelaman Xudo xolasa. Juda yaxshi. Juda yaxshi o'zgardim. MRT qilmaganmisiz? Pozvonim shuklanadi? Yo'q. Keling xola, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Nima bo'ldi? Nima shikoyat bilan keldingiz? Manichi, butun shu shogirdlardan juda ham minnatdorman, chunki shogirdlari ham shu ustozi darajasiga yetdi. Balkim endi yana bilmadim-u, lekin shu meni ko'nglimdan chiqdi-da, shu Izzatulla, Bahouddin, Rahmatulla, keyin ayol shogirdlarni, qizlarni endi ismlarini bilmayman-u, lekin u kishilar ham shu haqiqatdan ham yaxshi shogirdlikka arziydigan shogirdlar, ustoz darajasiga yetadigan shogirdlar ekan. Minnatdorman hammasidan. Tushib yurib ko'rasiz. Biroz kutib turing, hozir qabulamiz. Yunusobodda 18-chi kvartalda. Bo'ladi, seshanba kuni soat 10 ga kelinglar. Yo, mana shu nomeringizni Telegramdan yozib yuboring, lokatsiyada men sizga tashlab beraman lokatsiya. Qatizam. Yo, shu tizam o'tirib turganimda va tizamga og'irlik bordi. Ertaroq turganingizdan chiqdi. Ertaroq turganingizdan. Yo, ertaroq uni yotgan paytim og'riq sezmayman. Ha, yurganimda, mana turganimda. Mana o'tirganimda shu mana shu belimni umurtqamda og'riq bor. 20 minut, yarim soat o'tiraman. Shunda shu yo'limni suv ichish, nafas olish. Mas aytganlarni hammasini qilaman. Unaqa mas tovon bilan mashq qilishlarni. Yana tepaga. Yaxshi. Dur.
Endi yon taraf ketaras oyog'ingiz. Yon devam. 1 2 3. Bir, iki, üç, başladık. Darol var. Şu yerge kelmesimden aldı. Yuramı qogandim. Ana Xudoga shukr, shu shifokorlarga katta rahmat, minnatdorman. Yaxshi, hech qatim og'rimayapti. Hamma yog'im yaxshi. O'zim yuribman. Yuramayman. Mana bolalar bilishadi-ku, anda Muhayyoxon qo'limdan ushlab, mashaqa. Batillarga ham katta yordam berdilar. Eng katta yordami ular, keyin ularni davomchilari, hammaligi qarashdi. Muhayyoxon, hammaligi yigitlarimiz, qizlarimiz baxtli bo'lsin, sog' bo'lsin. 3 mol 80 to'g'ri. Ha, bugun soat 4 ga yozib qo'ydim. Xudo xolasa kech qolmasdan kelasizlar. Salom. Suhbatlagan Karim klinikalari shogirdlari hamroh. O'zlari ham kelgan. Ha, salom. Endi bitta qadam tashlab turasan. Tez. Ko'taring tepaga kuch bilan. Juda yaxshi bo'sh qo'yamiz. Mana endi kuchsiz bo'lish kerak. Bor kuchingiz bilan aytaring. Yaxshi. Bunisini ham tepaga itaring. Belingizni ko'tarmaymiz. Yaxshi. Yana bir marta itaramiz tepaga. Yaxshi. Bo'sh qo'yamiz. Endi men buni tortaman, siz ushlab turing, xo'p? Chap tizzangizga bosib turasiz, to'g'riroq o'ng tizzangizga bosib turing. Yaxshi, yana bir marta. Zo'r. Bo'sh qo'yamiz. Bo'sh qo'yib turing, bo'sh, bo'sh, bo'sh. Bosing endi kuch bilan. Yaxshi. Yana. Yaxshi. Endi o'tirib olamiz. Yaq, oyog'ini tushib o'tirsangiz. Endichi, demak, qo'lingizni to'g'ri qiling, tepaga ko'taring.
Yaxşı mı? Şuramız yondan tepəyə qotarız. Yaxşı. Bəli. İndi tek istəyirəmiz, bunu tek şiramız olmuşsunuz. Qotanı tepəyə quç bilan qatdı bitənəmiz. Yana. Juda yaxşı. Şuna qısqartıramız. Mana qotarın indi quçuz bölüş kerak. Bor quçuz bilan itarın. Yaxşı. İtarın tepəyə quç bilan. Yana bitti. Zor. Endi. Mana ham delta bitni misa deyiladi. Shu misaning o'zida 3 xil misa bor. Hozir ikkinchisini tekshiramiz. Ya'ni средний пучок tepa qismini tekshiramiz. Tepaga ko'taring bor kuchingiz bilan. Qattim. Oy, yana bitti. Juda yaxshi. Bunisini ham. Mana buni mushtim qilmaymiz. Ko'taring. Yana bitti. Juda yaxshi. Mayında bundan qilamiz. Pastga tushiramiz. Tanani fiksatsiya qilaman. Buni orqaga itarasiz, xo'pmi? Itaring bor kuchingiz bilan. Juda yaxshi. Buni sen ham shuna orqaga bor kuchingiz bilan itaring. Juda yaxshi. Xo'p, endi ko'taring. Juda yaxshi. Ko'taramiz. Yaxshi. Qo'llab, misol uchun harakatlarni, misol uchun chekilanishlar bormi tepaga ko'targaningizda? Oxirgacha bo'lyapti, yaxshi. Oxirgacha boradi? Qo'rqardim, вообще og'ir ketardi, qo'rqardim turaman. Chunki hozir mishlaringiz hammasi yaxshi ishlayapti, Xudoga shukr. Birinchi kundan ancha yaxshi. Ko'z tegmasi. Xo'p, hozir yana bitta narsani stimul qilamiz. Bu yerda mana nerv joylashadi, imini mana shu delta vidni, ya'ni qo'lga keladigan nerv. O'shani stimul qilish oqibatida mana bu yoqlaringiz yaxshi bo'ladi. Mana yengil-yengil qilamiz. Bo'ldi. Chuqur-chuqur nafas olamiz. Mana yana ko'tarib ko'ring qo'lingizni endi. Yana yumshadimi? Yana yumshadimi? Ha, yumshadi. Yana bitta takrorlaymiz shuni 2-3 marta. Yaxshi. Chuqur-chuqur nafas olamiz. Takrorlab ko'ring. Aha. Juda yaxshi. Xo'p. Soningizni ko'tarasiz tepaga. Sal tushiring. Bo'l. Buni ko'taring bor kuchingiz bilan tepaga. Yaxshi. Bunisini ham. Juda yaxshi. Endi oyoq kiyimingizni kiyib oling. Turgan holatingizni tekshiramiz. Tekis turdingiz. Bitta qadam oldiga tashlaymiz. Bu hozir beldagi tanadagi stabilizatsiyani tekshiramiz. Bu patrni shaklidi. Hammangizni mushtim qilmaymiz. Xo'p, qarang. O'ng oyog'ingiz oldida bo'lganda tana, ya'ni kindikdan tepa bo'lgan holat diagonal holatda ishlaydi. O'ng oyog'ingiz oldida bo'lsa, tepa qismi верхний конечность, ya'ni chap taraf ishlaydi. Mana bu yoqda kuchi bo'ladi hozir. Itaring, bor kuchingiz bilan. Yaxshi, qadamingizni almashtiring. Mana endi hozir bu yerda slabs bo'lish kerak. Ko'taring tepaga. Kuchsiz, nimani hisobiga? Chunki siz beldagi holatni o'zgartirdingiz. Ya'ni har bir qadam tashlaganimizda shunaqa ishlaydi organizm. Ya'ni bitta o'ng oyoq tashlaganimizda tana tepa qismi diagonal holat, ya'ni qarama-qarshi taraf ishlaydi. Ha, nimaga? Chunki bu tanani balansirovka qilish uchun. Xo'p, endi o'ng oyog'ingizni oldinga uzatamiz. Mana. Aha. Chap qo'lingizni yana boshidan tekshiramiz. Yaxshi, mana bu slabi bo'lish kerak. Turaveramiz. Ko'taring tepaga. Juda yaxshi, mana. Ko'taring. Bu slabi bo'lish kerak. Ha, yana bitti. Juda yaxshi. Endi almashtiring. Mana slabi joy endi kuch bo'lish kerak, xudo xolasa. Mushtim qilmaymiz. Ko'taring. Juda yaxshi. Mana bu slabi. Ko'taring. Juda yaxshi. Endi tekis turamiz. Bu yoqqa qarab oling. Juda yaxshi. Ko'taring tepaga kuch bilan. Yaxshi. Palpatsiya qilamiz. Ko'taring. Zo'r. Bunisini ham. Bor kuchingiz bilan itaring. Yaxshi. Palpatsiya qilamiz. Endi kuch bo'lmasligi kerak aslida. Bu kuch bo'lmasligining sababi
mesela ozanı normal halatı dişli vakti diye. Eğer küçük olmasa, yani hipertonus bo'ladi. O hipertonus ki bizim qidirib chiqishimiz kerak bo'ladi de. Chunki siz nima sababdan shu mishsiz napryajonniy holatda. Hozir bu degani yaxshi mishsalaringiz o'zini holatida ishlayapti degan. Yer chiqib ketiladi. Amin. Amin. Xo'jonada bo'lsin. Amin. Bolalaringiz bahosh bo'lsin. Amin. Bo'lganingiz uchun yegansiz qo'yib, axli sifatli bo'lib. Amin. O'tganingizga rahmat. Bizga o'xshaganlar xursand bo'lib duo qilib, nahorlasa, dastash bo'lib, tak ko'rmay. Kusam bu geçiş Allah'tan çıksın. Bana tuzlu bu geliydi maske. Müşkün bana çaksın. Dakin bir Allah kusura versin. Suyun yanına Allah geçen geldim. Kolbuzu sarar sıra sıra. Ben onunla dizi versin. Naşı kıyandı oğlanın. Nasıl cevap verip Allah'a kusura versin. Allah'a kusura versin. Rahmet.